Assalomu alaykum, qadr baland, qadrdon подписчик lar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Bugun hafta kuniga 20. Aka, jim turib turing, adashtirib. Mana shagird bola ham aka bo'lgan akalar. Ibrohimimiz ko'rib layk bosib qo'yasizlar mana shu odamni. Akalar, bugun hafta kuniga shanba, 2026-yil, hafta kuniga shanba, 2026-yil 21 fevral. Sizlar uchun mana 8 dona Qirg'iziston buqalardan topib qo'yganmiz mana, akalar. Qirg'izistonniki ishonarligi qayerdan bilsak bo'ladi deganlarga, mana tamg'asi turibdi mana. И плюс zirasi turibdi, бирка si mana, akalar. Hammasini qulog'ida ellari bor. Mana tuyalarini ko'ringlar, akalar. Tuyalarini. Orqa boshlarini ko'ringlar mana, akalar, suvaylarini, yelkalarini ko'ringlar. Bular buni bu yog'i qishdan chiqdi. Issiqqa kirdi mana bu belni qaranglar, ey. Narda o'ynab o'tiradigan bo'lib ketibdi ikki kishi. Akalar, buni bu yog'i issiqqa kiryapti buqalar. Endi o'zgarib amallaydigan payti keldi. Sakkizovi bir qo'ra, bir joydan olingan, bir joyga ketadi, xudo xohlasa, akalar. Jim turib tur, Muhammad Ali. Akalar, bang'illatib beramiz. Narlavo boru, sensatsiya bo'ladi, xudo xohlasa, ayrilishda mana. Oldilaridan ham ko'ringlar. Tumshuqlaridan mana. Hech qaysi biri yashur pashur alomati yo'q mollarni. Mollar свежий mana, qayna joydan mana. To'shlarini ko'ringlar. Mana. Buqalar dahshat, akalar. Qadrli obunachilar, mollar xudo xohlasa zo'r. Bo'ylari 1,20 dan olaverasizlar. Qo'yiq suvi 1,20 dan aylanadi, xudo xohlasa. Bir joyga Toshkentga dovur доставка si bizni bo'ynimizdan, akalar. Qolgan joyga 50-50 Toshkent u yog'iga. 22 million 500 ming so'mdan, доставка si bizdan, kami bor, xayrisi bor. Yangi nuqta arqonlari bilan beramiz. Mollar eski nuqta arqonlar. Xohlasanglar, yangi nuqta arqonlari bilan 22 million 500 ming so'mdan bor baraka deydigan joy, akalar. Xayrisi ham bor, kami ham bor. Mana mana 4 dona bonuslarimiz ham bor. 16 million so'mdan bir joyga mana to'rttasi, bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Bular haqiqiy чистый o'zimizni O'zbekistonni bo'zaylar, akalar mana. Ko'ringlar bularni ham. Mo jonivorni ham ko'ringlar. 16 milliondan bir joyga pul so'ralyapti. Donalabga kelishamiz, akalar. Donalabga 1 million плюс minusi bor. 15 millionga mana mo bir dona qorasi bor mana. Qadrli obunachilar, laykni bosib, obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar obunani tugmasini bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, tutayotgan ro'zalar hammasi ibodatlar qabul bo'lsin. Hoji aka, laykni bang'illatishib qo'ysinlar. Joning sog' bo'lsin.